Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, hurmatli vatandoshlar va biz El uchun xayriya fondini ijtimoiy tarmoqlarda va har bir olib borayotgan ishlarini qo'llab-quvvatlab kelayotgan aziz darddosh birodarlar. Bundan bir qancha oylar avval, ya'ni yanvar oylarida O'zgan shahrida yashovchi Abdurauf ukamizni oyog'ida onkologik kasalligi borligidan va bizni osonroq tushunishligimiz uchun rak kasali borligidan siz azizlarga video murojaat qilgan edik. Va mana 5-6 oydirki mana shu ukamizni sog'ligi bilan, oyog'i bilan, ya'ni alishib kelamiz. Hindistonda bo'lib o'tgan bir qancha jarayonlardan keyin afsuslar bo'lsinki, Abdurauf ukamizni oyog'ini saqlab qolishga imkon bo'lmadi. Bundan biz ham, ahli oilalari ham, ota-onalari va butun bu ishni ustida turganlar juda mahzun bo'lishdi. Allohga hamdlar bo'lsinki, bugun qalbimizni qaytadan bir quvonchga Alloh taolo to'ldirdi. Bu qanday quvonch? Abdurauf ukamizga Hindiston davlatida ishlovchi mutaxassislar taqriban 1 million so'mga yaqin bo'lgan protez oyoqni taklif qilishdi va biz ana shu oyoqni sotib olishga muvaffaq bo'ldik. Bugun inshaalloh 19-may Abdurauf ukamiz Hindiston davlatidan kelyapti. Biz El uchun xayriya fondi a'zolari bilan sizlarni kutib olishlik uchun, sizlar bilan birga kutib olishlik uchun mana shu joyga keldik. Qani inshaalloh birga kiramiz va ukamizni holati haqida, ya'ni to'liq bir ma'lumotni olgan bo'lamiz. Qani bismillah bo'lmasa. Menga berdi. Oho, dadilsiz a? Maşallah yaxshi keldinglar. Yaşlarda görüyorsun diye gel. Hammalarimiz iymonda, ibodatda, ihsonda o'zing mustahkam qilgin. Qatorlardan bexato taqmagin Alloh. Shu o'limga mumlarga rislarga fayz o'rakin, tanajoni sog' qo'ygin. Oxirgi ko'rganlar bilgani shu bo'lsin Alloh. Bo'lib Allohim umrlarni uzoq qilsin, bizlarni ulug' qilsin Alloh. Sizlarga ham kelganlarga hasanat oyoqlar bersin. Hammanglarni nimaga yaxshi niyat maqsadlar, niyat maqsad Allohning yetkazsin Alloh. Har bir ishlaringlar Allohim Allohdan rozichilik uchun bo'lsin Alloh. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Xush kelibsizlar. O'zgaribdi mana. TikTok katta. Katta yigit bo'lib o'zgarib. Yana bir bor assalomu alaykum. Azizlar, mana Abdurauf ukamizni alhamdulillah kutib oldik. Xonadonda xursandchilik har bir nafarini egalladi, hatto kichkina ukalari ham xursand bo'ldi. Ukamiz biz kuzatgandan ko'ra ancha o'zgarish bilan qaytib keldi. Abdurauf, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelib oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Sizni ko'rib rosa xursand bo'ldik. Biz sizni kuzatgan paytda ozg'in, kichkina, og'riyotgan, qiynalayotgan, inqillayotgan holatda jo'natgan edik. Bugun uydan savlat to'kib kirib keldingiz. Katta o'zgarish ko'ryapmiz, alhamdulillah. Alhamdulillah. O'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Yaxshi. Qanday? Xursandman. Gulxumor avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Abduraufni ko'rib juda ham quvondik. Allohga shukr, Xuddiki, yaxshi bo'ldi. Anchadan beri o'zini yaqinini kutayotgan insonlar kabi biz ham kutdik. Allohga Har bir shukr. jarayonni kuzatib turdik, har bir jarayondan xabardor bo'lib turdik, qanday bo'ladi, qanday qilinadi. Yaxshi, Allohga shukr, yaxshi kelib oldik. Alhamdulillah biz kuzatayotgan vaqtdagi Abdurauf emas, kayfiyatlari ham juda yuqori, o'zini ko'rinishi ham yaxshi. Biz bolalar bilan hozir ozgina gaplashgan bo'ldik. Inson o'z o'rindig'iga yotib xotirjam 2 soat dam olishligi bu katta ne'mat. Bilamiz, ketayotgan vaqtida shunaqa xotirjam uxlolmay ham qolgan edi. To'g'ri. Lekin alhamdulillah hozir mana juda yaxshi. Xotirjam uxlashlari, gapirishlari ancha yaxshi deb o'zi bilan ham suhbat qildik. Alloh taolo mana shu xursandchiligini davomiy qilsin. Alloh taolo sog'ligini davomiy qilsin. Xursandchiliginglarga sherimiz, albatta bu bizning ham xursandchiligimiz. Va faqat bizni, balki butun xalqimizning xursandchiligi. Tarozadan kirib kelayotgan paytingizda hayolingizdan nimalar kechdi? Men o'rtoqlarimga o'xshab o'ynayman endi deb yurdi. Hayol kechdi. Keyin o'rtoqlarim bilan to'ymaga chiqaman dedim. Inshaalloh. Shunaqa hayollarim kechdi.
biz siz bilan oxirgi marta bu yerda ko'rishgan paytimizda juda ham ahvolingiz yomon holatda ko'rganmiz. Shu holatlaringizni eslaysizmi? Ha? Sizga qanaqa og'riq berardi, qanaqa holat bo'lardi? Yomon qattiq og'ridi oyog'im, keyin deyga borgandan keyin yaxshi bo'lib ketdi, bitta operatsiya qilgandan keyin. Undan keyin o'tib ketdi ekan, oyog'imni kesib yubordi. Qayerdan kesishdi oyog'ini? Miyitdan. Ha? Saqlab qolishni iloji bo'lmadi. Vrachlar ham aytdi. Shahzoda bilan ham ko'p gaplashib, maslahatlashib yana bu ishni qildik. Ko'p harakat qildik. Endi 3 martalab tomografiyalar qilib, qayta tekshiruvlar bo'ldi. Olib qolishga 50 dedi. Bir oydan keyin protezlarni qo'yib, yurishni o'rgandik. Qancha o'rganib oldim, yana o'rganish kerak ekan. Davo protezlar qo'yibdi. Oldin avvalgidek bo'lmasa ham mana hozir sop-po'soq, tani joni sog', yetti muchasi butun bo'lib qolyapti. Allohga shukr. Endi qolgan tani sog' bo'lsin, umrini bersin Allohim. Yetti muchasini butun qilsin. Menga ashag'a ham yetadi. Alloh buyog'ini sog' qilsin. Siz qanday holatga tushdingiz? Birinchi marta oyog'ingiz kesilishini eshitganingizda qanday holatga tushdingiz? Men ham 2 kun, 3 kun yig'ladim, ayam ikkovimiz o'tirib olib. Yaxshi holatga tushmadik. Qo'rqdik. Bu yoqqa ham o'tib ketmasa bo'ldi deb. Ana shu Abduraufni oyog'ini kesishlik jarayoni sizga aytib qilindimi yoki kesilib bo'lingandan keyin xabar topdingizmi? Operatsiyadan oldin bizga hammasi aytildi. 50 dedi. Yo olib qolamiz yo kesib yuboriladi. Hammasiga rozi bo'lib biz qo'l qo'ydik. Men ko'proq haligi olib qolishiga umid qilganligim uchun kesilgandan keyin qattiq ta'sir qildi menga. Yig'ladik, siqtadik, o'g'lim ham yig'ladi, boshqa bo'ldik. O'zimizga kelishimiz oson bo'lmadi. Bor ekan, eshityapmiz biz ham, o'zimizda ham bor ekan. Shu o'zimiz o'zganda ichida ham bor ekan. Shu kesib yubormaganligidan sababli o'tib ketganlar bor ekan. Endi bu dardni kesib yubormasa ham bo'lmaydigan dard shekilida men harakat qildik-ku, rosa kurashdik-ku. Hindistongacha olib bordik mana. Baribir kesilmaslik iloji yo'q ekan, mana kesildi baribir. Hozir qarang, mana Hindistonda shu yurgan paytingizda baribir odam katta bir maqsadlar quradi-da. To'g'rimi? Ko'proq masalan o'ylanib yotgan paytlarda maqsadlar quradi kelajak haqida. Bunday bo'lsa bunday bo'lardi, bunday bo'lsa bunday bo'lardi deb nimalarni o'ylaysiz-ku? Men o'rtoqlarim bilan masjidga chiqib, namozlarni o'qib, to'yma qilib, yaxshi mayofkaga chiqib, bilan o'ynab yurganlarni hayolim keldi. Keyin men ham ishlayman. Keyin 5 ming namoz o'qiyman, Qur'on o'qiyman. Shular hayolimga keldi. Ya'ni mashlarni qila olaman ekanda degan bir qandaydir bir xursandchilik bo'ldi. Ko'proq katta bo'lsam, katta mashina minib yurishni yaxshi ko'raman. Mashinaga qiziqaman ko'proq. Keyin otga qiziqaman, ot boqishni yaxshi ko'raman. Ashlarni o'yladim. Katta uyim bo'lganini o'yladim. Inshaalloh. Bularning hammasi Allohga oson berguvchi zot Alloh taolo. Shu kesib olingandan keyin og'riqlar to'xtab, holatingiz, jasadingiz orom olib qoldimi? Ha, orom olib qoldi. Borganimizda avvalo bizga nimani ko'p Shahzodani foydasi tegdi. Borishimizga Allohga shukr kutib oldi. Yaxshi qaradi bizga. Foydasi ko'p deydi. Rahmat shu qizga ham. Kam bo'lmasin, bolalarning huzurini ko'rsin. Rosa yaxshi qiz ekan. Borganimizdan boshlab yonimizda turdi. Pervochi bolalar bor ekan, ular ham qarashib turdi. Kam bo'lmasin ular ham. Biz qiynalmadik. Hali yonimizda odam borligi uchun ham qiynalmadik. Bizga yordam berganlarga ham hammasiga katta rahmat. Alloh ularni ham o'ylagan niyatlariga yetkazsin, baxt saodatini bersin, yetimchalarni butun qilsin, tani jonlarini sog' qilsin. Bizga yordam berganlar hammasiga rahmat, sizlarga ham rahmat. Kam bo'lmanglar. Mana biz orqamizdan qancha mehnat qildinglar, kam bo'lmanglar. Sizlarga ham rahmat. Omonullo akaga atdeniy rahmat, Shahzodaga atdeniy rahmat. Oldimizda yuribdi Arif bor, unga ham katta rahmat. Hammanglarga katta rahmat. Qo'linglardan kelgancha yordam qildinglar. Men ham shu iymonligimni davom etaman, 5 ming namoz o'qib. Inshaalloh. Namozimni, duolarimni sizlarga ham duo qilaman. Alloh rozi bo'lsin.
azizlar, bugun Abdurauf ukamiz yo'ldan charchab keldi. Hindiston davlatidan hozir kelib endi tushib o'tirdi. Ukamizni nomidan ham va ota-onalarining nomidan ham bu ishga barcha o'zini hissasini qo'shgan hamyurtlarga, azizlarga biz El uchun xayriya fondi nomidan alohida rahmat aytamiz. Alloh taolo barcha o'z hissasini qo'shgan, bee'tibor bo'lmagan kimsalarni Alloh taolo oilalariga, farzandlariga baraka ato qilsin va qilgan yaxshiliklarini Alloh taolo o'rnini 10 hissa, 100 hissa qilib Alloh taolo o'z o'rnini to'ldirib. Gulxumor opa, mana shu vaqtda, shu o'rinda sizga bildirgan qatori xalqqa ham bildirib qo'yadigan bir ma'lumotimiz bor. Abduraufga biz ijtimoiy tarmoqlarda kartalar ochganmiz, shotlar ochganmiz va mana shu biz ochgan shotlarimiz, hisoblarimiz Abduraufni operatsiyalariga va Hindistondagi xarajatlariga yetdi. Hamma yo'g'imiz bo'lgandan keyin, Abduraufning oyog'i kesilgandan keyin protez oyoq keyin chiqib keldi o'rtaga. Protez oyoq chiqib kelgan paytda taqriban shu qirg'iz puliga 1 millionga yaqin pul aytildi. Biz jamoamiz bilan o'tirib maslahat qildik. Yana qaytadan Abduraufga bir shot ochsak, xalqqa e'lon qilsak dedik va ikkinchi tarafdan Alloh taoloning fazli bilan bitib qoldi. Bu qaysi tarafida? Shu joyini aytib qo'ymoqchiman. Bizda ko'p aytiladi, kasallarga shot ochilib, bir kasallar bilan ishlangandan keyin oshib qolishi mumkin. Masalan, $500, $300, $1000, $2000 boringani oshib qolishi mumkin. Albatta mana shu pullarni alohida saqlanadi. Chunki bu omonatligini bizni fondimizda ishlayotgan har bir bola alhamdulillah juda yaxshi biladi. Bu Abduraufga olingan protez oyoq, ya'ni mana shu pullarni hisobidan olingan oyoq. Xabaringiz bor, bu Abduraufni protez oyog'iga biz hech qanaqa shot ochganimiz yo'q. Xalqqa murojaat ham qilganimiz yo'q. Ana shu kunda o'tirib maslahat qildik va ana shu puldan 1 millionga yaqin to'planib qolgan ekan, shu pulni berdik. Ya'ni bundan siz xabaringiz bo'lib qo'ygani yaxshi bo'ladi. Abdurauf uchun ham, u kishining oilasi uchun ham, ya'ni ota-onasi, deylik, buvalari hammasi uchun xursandmiz. Alloh taolo xursandliginglarni bardavom qilsin. Abduraufni sog'lig'ini ham Alloh taolo bardavom qilsin. Iymonda, e'tiqodda mustahkam bo'lsin. O'zi ham aytayapti, namozda qattiq bo'laman aka, darslarimni boshlayman deyapti. Inshaalloh ana shu qilingan muolajalar hammasi Abduraufni islomga xizmat qilishligi uchun o'zini hissasini qo'shsin. Hammalaringga rahmat. Xosatan xalqimiz uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Chunki har bir ishlar ko'ndalang qilingan paytda o'zlarining hissalarini qo'shib yaqindan yordam beryapti. Shuning uchun har bir hissasini qo'shayotgan hamyurtlarimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Hammalar bilan yaxshilik kunlarda, yaxshilik xabarlar ustida aloqalashlik Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.